Salom, sizlar bilan bugungi dunyoni TNT bilan to'ldiraman. 5 qismi, final qismi bo'ladi. Bundan keyin boshqa chiqmaydi. Unda boshladik. Xo'p, boshladik. O'tgan qismlarda to'xtatganmiz. Ko'rsangiz, уже men uchun butun dunyo olib ketyapti bor-ku, qaranglar qancha qilyapmiz. Aytgancha bizlar ma'muriylar qilmabmiz. Bitta youtuberlarda shunaqa challengelar qiladi. Qilaychi dedim. 5-qismi bo'lib ketdi, 5 ta qism bo'lib ketdi. 5 ta qismdan keyin buni bugun portlatamiz, hozir portlatamiz. 1-2 marta qo'ydik. Bu 9 minut, 9 minut, mayli 5 minut portlatamiz. Mana shu video 5 minut portlatamiz. Xo'p, sizlar ungacha obuna bo'lib like bosib turinglar. Sizlar anaqa mening quvvatim kam qoldi. Obuna quvvatim hozir 28, 30 bo'lsin quvvatim. Xo'p. Obuna bo'linglar. Eski zombi odam bo'lib ketgan. Zombi tashlaganman. Уже 1 minut, 2 minut o'tdi. Yana 2 minut qoldi. Kim qiziqyapti? Men ishqib yerga yotib olmasa bo'ldi endi. Minecraft buzilib qolmasa bo'ldi. Boshqa Minecraftdan video ola olmaymiz. O'chiramiz yoki boshqa o'chiramiz. Hozir portlatim kelyapti. Давайте hozir portlatamiz. 3 minutida. Давай, kelinglar. Kim ko'rishga tayyor? Va obunachilar, chiroyli sahna va yana qot. Yerga yotolmasmi? Qot qoldi. Ey! Qot qo'yaman. No, obunachilar, no qot. Uy, mam suvni oldi, bekor qilibmiz. Suvni oldi qilmaganimizda mana hamma joy ketardi. Yo'q, to'p. Suv portlamagan, demak, ma'muriylar ham portlab ketdi. Obunachilar, mana men uchib ko'rsatyapman dumalog'imni. Bu qanchalik portlash, shuncha mehnat bekor ketmay ekan. Obuna bo'linglar. Har bir.